Salom barchaga. Bu galgi video mashinaning signali haqida bo'ladi, ya'ni signalni hozir birgalikda sizlar bilan remont qilamiz. Hozir mashinaning signali ishlamayapti. Mana. Ishlamaydi. Hozir ko'rib chiqamiz birgalikda. Qayerdan chiqadi problema? Hozir mana signalni ko'rish uchun oldin mana bu parani yechishimiz kerak bo'ladi. Uning ostida va bosqich tomonida signal joylashgan. Hozir ochaman, ko'ramiz. Uni ochish uchun mana bu yerda o'chirib bo'ldi. Mana bu yerda ikkita hozircha shularni ochib ko'raman. Hamma hozir yamaning oldiga olib keldim, mana bu yer udobni bo'lishi uchun. Mana yamada. Chunki mana bu yerda podkrinnik bor, podkrinnik yechish kerak. Podkrinnikda tagidan o'sha paraning ostki qismida ham shurup bo'lti bor, uni bo'shatish kerak bo'ladi. Shuning uchun ham podkrinnik yechish kerak birinchi navbatda. Tepadagi mana ikkita bo'ltni bo'shatdim, men hozir tagida ost tomonida qoldi, hozir uni bo'shataman. Shuning uchun o'sha podkrinnikni yechishim kerak hozir birinchi navbatda. Mana bu yerda voздушный filtr turuvchi o'sha korpusni olib tashladim mana. Alohida bu yer sal ochildi, lekin baribir signal hozir bu yerdan yetib bo'lmaydi. Signal hozir mana ko'rinmayapti, mana bu yer mana eng orqasida qarang. Hozir qanchalik ko'rinyapti bilmadim, mana u yarmi ko'rinyapti. Mana shu signal. Birinchi shuni sozlash kerak, olib mana yechib olib ko'rish kerak. Qisqasi hozir yechib bo'lsa harakat qilaman, bu yerdan bo'lmasa keyin o'sha parani yechish uchun buferda yechishga to'g'ri kelyapti. Mana burchagini buferda yechaman. Qisqasi hozir ko'rsataman hammasini. Hozir mana signalni yechish uchun podkrinnikni olib tashladim. Mana bu yoqqa podkrinnik. Mana bu yerda endi mana bichoq qoldi. 1 2 3ta bolt mana xotirilgan. Shular bichoqni olsam ochiladi signal. Keyin ko'ramiz. Так, mana signal ko'rindi mana ichida. Bir dona parasi yo'q. Hozir yechib olaman bu yoqqa. Nima bo'ldi keyin ko'ramiz. Mana signalni oldim. Mana bu yerda mana regulirovkasi bo'ladi. O'sha shurupga o'xshash. Plyus otvertka bilan regulirovka qilinadi, qapqa aylantiriladi. Men shu yerda hozir regulirovka qildim, ya ishga tushdi, ishladi. Signalni ko'rsataman. Mana hozir men sinab ko'rsatish uchun 12 volt tokka uladim. Va mashinaning zaryadkasi mana. Hozir men o'sha aytib o'tgandek regulirovkadan regulirovka qilganimdan ishladi bu. Mana qarang, hozir qo'shaman, ishlaydi. Hozir ko'r ishlaydi hozir. Mana bu yerdan tegmay qoldi menimcha. Qana. Ko'rdan ishladi. O'sha regulirovka mana bu yerdan mana regulirovka qiladigan maxsus bo'lti, bo'ltga o'xshash o'tat birga bilan shundan regulirovka qildim. Qolgan hamma yeri joyida bo'lgan, o'sha bu vaqti-vaqti bilan regulirovka qilinib turiladi, o'zi 2-3 marta regulirovka qilingandan keyin o'zi bu tamom bo'ladi, signal ishdan chiqadi. Hozir mana joyiga keldi, endi yana qanchadir bir necha oy yurishi mumkin, shundan keyin o'zi charchaydi bu. Keyin almashtiriladi. Hozircha все joy-joyiga qo'yaman, terib qaytadan. Aybi shu ishlamasligi, mana shuni o'zidan signalni o'zidan o'sha regulirovka qildim, mana ishga tushdi. Aybi shundan ekan. Qolgan hamma yer joy-joyida. Shuning bilan videoni tugataman men. Если что, kimdadir shunday nosozlik ketayotgan bo'lsa, signaldan bemalol ko'rishi mumkin. Signalni ochib, tekshirib, proverkadan o'tkazishi mumkin. Yushar o'ydi albatta.